Faizli bir xonadonda aka-uka inoq yashardi. Bu ahillik qo'shnilarga havas, mahalladoshlarga o'rnak bo'ldi. Bir kuni aka xotini bilan suhbat qurib o'tirarkan, ukasi haqida so'z ochdi. Ko'z tegmasin, men ukamga, ukam menga juda mehribonmiz, dedi. Ayoli esa, ha, nimasini aytasiz, lekin bu ahillikda mening ham hissam katta, deb qo'ydi. Eri, bunga hech qanday aloqang yo'q. Ukam bilan yaxshi tarbiya ko'rganmiz xolos. Qolaversa sen kelmasingdan oldin ham, keyin ham juda yaxshi yashayapmiz, dedi. Oradan bir oz vaqt o'tdi. Ishdan endigina kelib turgan erga xotini, bugun amakisi o'g'limizni bir oz koyidi-ya, dedi. Shunda er, o'g'ling biror ishni noto'g'ri qilgandir-da, urushgandir, bunga haqqi bor ukamni, deb gapni to'xtatdi. Ertasiga, indiniga ham er kelish bilan ayol qaynisidan shikoyat qilaverdi. Nihoyat 4-chi kun xotin ovozining boricha, ukangiz haddidan oshib ketdi. O'g'limizga kun bermay qo'ydi. Bola jonim o'z uyiga sig'mayapti. O'tirsa o'poq, tursa so'poq bo'lib qoldi, deb baqirdi. Fursat topib aytilgan gap to'g'ri borib suyakka qadaldi. Aka g'azabini bosolmay, ukasi bilan urushib ketdi. Shundan so'ng oilada tez-tez janjal chiqadigan bo'ldi. Oxiri hovli o'rtasidan devor olinib, aka-uka alohida yashay boshlashdi. Oradan ancha vaqt o'tdi. Bir kuni er-xotin hovlida o'tirgan edi. Xotin devorga ishora qilib, "Bu nima dadasi?" deb so'radi. Er, "Nima bo'lardi devor?" xotini kesatib, "Devor ding. Devorligini men ham ko'rib turibman. Lekin bu qanday devor?" deb so'radi. Er javob berdi. "Biz bilan qo'shnimizning o'rtasini ajratib turgan to'siq," dedi. Ayoli yana, "Uning ortida kim yashaydi?" deb so'radi. Er, "Bir mahallar oramizdan qil ham o'tmaydigan jigarim, ukam yashaydi," dedi. Shunda xotini, "Esingizdami bir kun men ukangiz bilan munosabatingiz yaxshiligida hissam katta degandim. Siz esa gapimga parvo qilmadingiz. Mana bugun men tufayli ukangiz bilan yuz ko'rmas bo'lib o'tiribsiz. O'rtalaringizdan qil o'tmasdi. Mana devor o'tib turibdi-ku. Men bu ishni o'rtangizdagi mehr-muhabbatda mening ham hissam bor ekanini bildirib qo'yish uchun qilgandim. Qani endi turing, Alloh oldidagi gunohimizni yuvaylik. Hozir borib, ukangizdan kechirim so'raymiz. Toki bu devor jannatga kirishimiz uchun to'siq bo'lib qolmasin," dedi va er-xotin ukasining oldiga chiqib kechirim so'rashdi. Qadrli ayollar, Alloh taolo sizni nozik xilqat, xushbichim suratda yaratdi. Sha'ningizni ulug'ladi. Johiliyat zulmidan olib chiqib, qadr-qimmatingizni tiklab berdi. Ayollar xususida Niso surasini nozil qildi. Vaholanki erkaklar uchun bunday sharaf berilmadi. Haq-huquqlaringizni oyatlarida belgiladi va ularni poymol etganga dunyoda ham, oxiratda ham azob va'da qildi. Shuningdek, onalik baxtini berdi. Yana qanchadan qancha ne'matlar ichidasiz. Gul bargiga sachragan loy, gulning husnini buzganday, o'zingizni o'zingiz halokat yoqasiga tortmang. Juda jirkanch, eshitgan quloqqa yoqimsiz, ko'rgan ko'zni yerga qaratadigan ishlarni qilmaslik, yuqoridagi voqiy hikoya kabi mayda gap, mishmish yoki ig'volarga aralashib, oila a'zolari o'rtasida parokandalik keltirib chiqarmaslik bilan sizga berilgan buyuk ne'matlarni qadrlagan bo'lasiz.